Podolskiylar. Podolskilar ham bor ekan. Podolskilar nechi pul? Mana o'zi stoli bilan, haligi yog'ochli stoli bilan 500 ming so'm bir charxlicha aka. Mana o'zi stoli bilan 500 ming so'm bir charxlicha aka. Qalin materialdan tikaveradi bu mashinalar. Endi mana shu hamma anaqalaringizga nomeringizni aytib qo'ying endi hozir ko'rsatganlaringizga. 33lik, 150, 19, 19 67. 67. Духовка larimiz nechi pul? Духовка lar bu ozgina ishlatilgan. Mana коробка lar ham turibdi. 350 ming so'm. Listlari bor ekan, hamma yo'g'i bor ekan. Qanaqasi? Bundan tashqari grill anaqasi ham bor ekan ichida. Original Artel. Artel. Aha. Oxir bo'lishi nechi pul qilib berasiz? 300 mingga bera olamiz. Vodiy Baraka degan kanaldan chiqsa nechi pul qilib berasiz oxirini? Ana shu 300 mingga qilib beramiz. 300 ming qilib berasiz. Keyin mana anaqalar, мультиварка lar, mana u рисоварка, koreyslar ishlatadigan.